Krem parfyum для тела, qizlar, bu парфюмный kremlarimiz hidlari shunaqa zo'r, uzoq turadi. Buni ishlatsanglar, aqldan ozdirishi aniq. Chunki shunaqa qimmatbaho bo'lgan hidlar bor: bergamot, persik, pion, jasmin, muskus, eng qimmat atirlarga qo'shadigan hidlarni mana shu krem parfyumga qo'shgan, qizlar. Bu keyin блеск berib turadi. Kechasi shunaqa yaltillab turasizlar, qizlar. Shunaqangi hidi zo'r, qizlar, buni terini taranglashtiradi. Tarkibida масло шиа bor, qizlar, terini namlab, taranglashtirib, yoshartiradi, qizlar. Buni hidi rosayam zo'r. Buni o'tganda bitta klientimga sotsam, nimalari, senlari yoqtirib olib ketib qolishibdi, qaytib zakaz qilishdi. Hidi rosa zo'r ekan, ochib ko'rdik deb. Mana, qayta zakaz qilib beryapman. Buni o'zim ham ishlataman, qizlar. Просто bomba, qizlar, hidi. Yaltillab shunaqa zo'r блеск berib turadi. Haligi блесковый spreylarni o'rniga mana shundan ishlatsanglar, просто dahshat.